1,5 million so'mdan. Vodiy bo'ylab доставка si ichida mana shu bittamiz. Fonlar anavi. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana navbatdagi so'rilarimiz bitdi. Mana shu chekkadagisi 2ga 2,5, 1,5 million, ikki yonga 270. Mana bularimiz 2 300 000 so'm, доставка Andijon viloyatiga бесплатный. Boy xotin so'rimiz 3ga 2,5, 5 million. Tortma gulli so'rilarimiz 3ga 2,5, oyoqlari yong'oq, qolgan joyi toza sasna. Mana ikki xil gulligi bor. Bularni 4 million qilib beryapmiz. И mana bu yoqda bu ham boy xotin so'rimizni ikki yonga 270. Bularimiz 3,5 million qilib beryapmiz, Andijonga бесплатный, yo'l kirasi ichida. Mana bu yoqda mana u ham, mana oyoqlari yong'oq, 3ga 2,5, 3 800 000 so'm, доставка si ichida. Ikki yonga 270, 2 300 000 so'm, доставка ichida. Mana boshqachasi qalin yog'ochda, 23lik yog'och ishlangan, 5ga 23, atrofi aylanasi, oyoqlari toza yong'oq, 4 200 000. Mana bu xotin ham ikki yonga 270. Bularimiz ham 3,5 millionga доставка ichida chiqaveradi. Mana har xil so'rilarimiz bor, mana stol stullar ham bor. Mana bu yoqda tovuqlar, jo'jalar uchun kataklar bityapti. Kerak bo'lsa aytaverasizlar. Mana to'la xontaxtalar. Mana bu yoqda mana so'rilarimiz bitish jarayoni. Ob sotish yo'q bizda. Katta usta o'zi qo'llari bilan yasaydi. Mana zakatopkalar. Usta bola, ishlar qalay ketyapti? Oyoqlari yong'oq, mana yong'oq oyoqlarimiz shular mana. Hozir zakatopkalar bo'lyapti. Mohir ustalar qo'llaridan chiqadi bu so'rilar. Materiallar toza sasna, mana dakanlarga turbalilarimiz ham bor. Endi tashqariga yana chiqamiz. Bu yer ichkari bu. Bu yoqda ham mana o'sha laklarini sepib qurib bo'lgan so'rilar bular. Moxon taxtalar zakazga bo'lgan, mana laklari qurigan so'rilar. Endi yana ko'chaga chiqamiz. Mana dostavka mashinalarimiz. Mana manzilimiz Asaka Osiyo jo'jani ro'parasida. Ratan stol stullarimiz ham mana bitdi. Endi oynalarini qo'yamiz, mana oynaklari mana. Kimga so'rilar, stol stullar, har xil turdagi mana kachilalarimiz ham bor mana. O'ta idealniy, firmenniy kachilalar. Hammasi o'zimiz qilamiz. Manzilimiz Asaka Farg'ona yo'li. Optim so'rilar ishlab chiqarishimiz mana shu ichkarida. Mana so'rilarni yana bir qator obzorini qilamiz, tanlab olasizlar. Katta, kichik, o'rtacha. Xilidan bor. Mana yerda mana ikkitasi sotilib ketdi, joylar bo'shab qoldi. Mana manzil Asakada, mana yo'lni ustida mashinada mana shunday o'tib ketayotganinglarda ham ko'rinaveradi. To'xtab tushib ko'rib, bemalol tanlab olaverasizlar. Katta yo'lni ustida har xil kachilalarimiz bor. Mana so'rilarimiz 2 270, tortmagullik 2 300 000, доставка si bor Andijon viloyati bo'ylab. Mana so'rimiz 2 270, boy xotin degani. Buni ham Andijon viloyat bo'ylab доставка qilib beramiz. Mana har xillari bor stol stullar, sakkiztalik, oltitalik. Mana детский stolchalarimiz bor. Sarig'i 85 ming, qizillari 70 ming. 50 kilogacha ko'taradi. Mana mahallalarga donali stol stullarimiz 120 ming so'mdan. Mana komplekt sakkiztaligimiz 1 200 000. Boy xotinni kattasi so'rini. Bunimiz 5 million so'm chiqaveradi. Bu kichkinasi 2 270. Mana bu yoqda ham boy xotin so'rimiz. Mana bunisi, mana kichkinaroq, bu hamma yo'g'i sasna buni. Bu orqadagisini ham oyoqlari yong'oq, qolgan joyi toza sasna. Mana har xil so'rilar hammasi o'zimizdan. Mana manzilimiz Osiyo Jo'jani ro'parasida, Asaka shaharida o'zida. Mana ularimiz mana endi bityapti, mana so'rilar. Mana ularimiz 1 550 000 so'mdan Andijon viloyati bo'ylab доставка ichida chiqaveradi bular. Mana 2ga 2,5 bular. Shuni naqshi yo'g'i 2 270 1 750 000 so'm доставка ichida chiqaveradi Andijonga. Mana klientlar ham уже keldi.